Assalomu alaykum hurmatli va a'zolari. Nasib bo'lsa, bugungi videomizda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida yosh tadbirkor ukamiz mana shunday tunuka ishlab chiqaradigan sex ochgan ekan. Yangi. Hozir batafsil obzor qilamiz. Undan avval kanalga obuna bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like esdan chiqmasin, fikrlarni kutamiz. Va bu usta ukamiz ko'p yillik tajribaga ega. O'sha tunuka sohasi bo'yicha MDF patologik natijani, o'sha fol patologik qurilish bo'yicha mutaxassis. O'zlari nasib bo'lsa mana sex ochishgan. Hozir qanday mahsulotlar ishlab chiqariladi, narxlari qanday va qayergacha dastavka bo'ladi, o'sha jarayonlarni video davomida ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, katta bo'y, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, usta bo'y, yaxshimisiz? Nasib bo'lsa mana o'sha yangi sex haqida bizga ma'lumot bering. Narxlari qanday, nimalar ishlab chiqariladi, qanday, hammasi haqida. Tunuka seximiz yangi ochildi, usta bo'y aytib o'tganingizda. Tunuka seximizda 100% deyarli ranglar bor. Narxlari kelishadigan bo'lsa, mana shu tunuka narxlari agar ustakalar o'zi kelishsa, uni kelishamiz. Hamkorlikda ishlasa bo'ladi. Hamkorlikda ishlaymiz. O'sha fasoniga qarab narxlari o'zgarib ketaveradi. Uni ustakalarimiz o'zi biladi. Agar obunachilaringiz kelsa, bemalol kelishaversin. Qanday fason bo'lishidan qat'iy nazar oldilariga hisoblab pullarni chiqarib beraman. Agar qildirmoqchi bo'lsalar, opshi hamma materiali, nima narsalar ichida bo'lsa, 120 mingdan 180 ming so'mgacha qayerib beriladi? Kvadratiga hisoblanadimi? Materialda kvadratiga. Hozir akalarimiz turgan joyda darvozaxonani kvadratiga o'ylashadi, obunachilarimiz ko'pincha ana shunga chalkashadi. Yo'q. Biza mana bu ishlatadigan, ketadigan mahsulotni kvadratiga chiqarib beramiz. Qayrilgandan keyin ko'payadi. Ha, o'shanda har 2 sm, 1,5 sm qayrilsa, o'sha materialda nimasi bo'ladi-da, kvadratga qo'shiladi. Tushunarli. Paramerim 7/321 bo'lsa, 30 dan ziyodroq. O'shanda qayrilgan evaziga, buni figura bo'lgan evaziga kvadratimiz ozgina oshadi. Hisob-kitob qilib beriladi, chiroyli. O'shanda hamma narsasi ichida bo'ladi. Endi sal chekkaroqda viloyatlardan chiqsa, uni kelishamiz. Dastavkalarni kelishamiz. Biz hozir hamma narsasi ichida o'zimizning kasbi territoriya rayonimizda. Shu atrofda kasb tumani. Hamma narsasi bor, dastavkalari tekin. Endi sal uzoq qishloqroq joylar, chekkaroq Qarshidan sal teparoqqa chiqsa, sal teparoqqa chiqsa, dastavkasini kelishamiz. Uy egalari bilan kelishgan holatda chiroyli narx qilib beramiz. O'zlari ham bemalol borib o'sha tunukalar o'rnatib berishadi, aloqa qilib qo'yasizlar. Ya'ni yangi sex, nasib bo'lsa birinchi shu jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bu stanok o'sha aytib o'tganlaringizdek tarnov qayerdan bu? O'shanda ham bu 4 metrli stanogimiz aslona tarnov qilinadi, tarnov kanki. O'shanda narsalarni chiqaradi. Hozirda trend bo'layotgan deyla fasonimiz, patologimiz chiqyapti. Uzunroq o'shani stanogimizda qayaramiz. U qanday figurami u ham? U ham figura bo'ladi, deyla fason. Mana ekranga rasmini tashlab qo'yasiz. Rasm jarayonlarini ko'rsatamiz. O'shanda bo'ladi. 3D variantlarimiz ham bor hammasi. O'sha nima chiqarsa o'sha jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Nasib bo'lsa o'shanda palma fason deyishadimi, birga bir qilib, stel deyishadimi, deyla fason deyiladi, hayotga variantmi, hammasini chiroyli narxda chiqarib beriladi. Chiqarib beramiz. Materialimizni ishlatadigan materialim 0.35 pilisoy material master class. Ustakalarimiz bo'lsa, yaxshi tushunishadi. Tushunadi. Originali. Original. Bu qalin nafsligiga qarab narx o'zgaradimi? O'shanda ham qalin turibdi-da qalinligi. Narxlarimiz fasonimizga qarab o'zgaradi. Aslonlar. Ish ko'proq bo'ladi masalan, O'shanda xullas mana shu materialda qalinligi patolog qiladigan figuramizni qanday figura bo'lishiga qarab o'shanga asosiy o'zgaradi narximiz. Narxi o'zgaradi. Tushunarli. Nasib bo'lsa telefon raqamlariga aloqa chiqarasizlar. Yangi sex mana murojaat qilaverasizlar. Masallar o'sha tashlashadi, Telegramdan yozsangiz ham bo'ladi, yo promot telefon qilib ko'rsangizlar bo'ladi. Ko'p yillik tajribaga ega ustomiz. MDF patologik natijani o'sha tunuka sohasida mana nasib bo'lsa bardavom bo'lsin, aloqa chiqaverasizlar. Chiroyli qilib berishadi. To'g'ri.